160 mingdan yaxlit bitta gilamni endi olasizlar. 1,5 ga 230larimiz 160 mingdan turishi. Mana do'stlar, 2 ga 3larimiz 260 ming so'mdan mana turishi. Xo'p, 2,5 ga 3larimiz 400 ming so'mdan turishi. 400 mingdan 400 ming so'mdan mana turishi. Bunaqa 3 ga narx. 4larimiz mana 550 ming so'mdan Topishlaring turishi. juda qiyin. Mana. Aha. Mana do'stlar. Mana 550 ming so'mdan turishi. Mana 3 ga shular, 5larimiz mana 650 ming so'mdan turishi. Mana turishi 650 ming so'm. Mana shu turishi. Undan tashqari mana 4 kunga qo'yamiz. Payshanba, juma, shanba, yakshanba kuni shoshilinglar, aksiyamiz va 100 ta bilet qo'yganmiz. Har bitta biletimizda hammasida yutuq bor. Mana shu 1 milliondan oshiq xarid qilganlar kelib tortadida, Yutuq nima egasi. Yutuq chiqsa sizniki. Adres Abu Eng katta Saxiy. yutuqni aytib o'tingda. Eng katta yutug'imiz kir yuvish mashinasi. Ana gap yo'q. Adres Abu Saxiy bozori to'g'risida Grand Plaza mebel magazini, yangi qurilgan пешеходный мост ni oldida. Подвал ida, do'stlar. Подвал. Esdan chiqarmang. Ushbu videomizni yangi kvartira olgan va gilam olmoqchi bo'lgan do'stlarga yuborib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.